Hammaga assalomu alaykum. BYD Champion mashinasini olib qolganmiz. Bu mashina qilib bergan ishlarimiz: balon orqasi uchun брезент larini qo'yib berganmiz hamda oyoq qo'yish uchun порог larini qo'yib berganmiz. Salon uchun karbon vidli накладка, eshik qismi, стеклоподъемник, порог qismi, полик larini solib berganmiz, TP полик, pedal uchun накладка, rul uchun karbon vidli накладка, pult uchun чехол, silikonlarni qo'yib berganmiz. Подстаканник uchun органайзер, pastki органайзер, tablo monitor uchun матовый стекло larini qo'yib berganmiz. Orqa qismlari, eshik karta, стеклоподъемник, порог qismi, orqa полик, orqa воздуховод, eshik uchun брызговик lari yopilganda xalaqit bermaydi, eshiginglarni loydan saqlaydi. Orqa брызговик i, bagaj uchun полик, bagaj uchun karbon vidli накладка, bu yoq qismlari, eshik karta, стеклоподъемник, порог qismi, порог lari, orqa крепления lari ko'rinib qolmaydi. 150 kilodan 200 kilogacha yuk ko'taradi. Ароматизатор, стеклоподъемник, полик larni bemalol полоса ni ajratib ishlatsanglar bo'ladi. Kimgaki shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilsanglar, ishinglarni chiroyli va sifatli qilib bitkazib beramiz.